Hammaga salom, obunachilar, bugungi videoda Ver ochki o'ynaymiz. Albatta. Yangi zona ketdi mana. Agar 50 sekundda shuni yutib bersam, like bosasizlar. Agar oshib ketsa, like bosmaysizlar. Ozgina. Mana do'stlar, o'yinni boshlab oldik, reklama tugat va sekund ketdi. Agar 50 sekundda shuni yutib bersam, like va obuna bo'lasizlar. Agar yutolmasam, like bosib qo'yasizlar, bo'ldi, obuna bo'lmaysizlar. Agar yutsam, 50 sekundda like va obuna bo'lasizlar. Shunaqa qilib do'stlar, 100 taga yaqinlashib olamiz bemalol. Do'stlar, shunaqa qilib chiqib ham qo'ymasdan ketdim do'stlar. 41 sekundda yutdim. Shartim shunaqa edi. Endi like va obuna bo'lasizlar. 41 sekundda yutdim. 50 sekundda yutishim kerak edi o'zi. Va biz yana nima qilamiz? Yana nima qilsak bo'ladi do'stlar? Xo'sh. Darvozadan tez o'tish videoni ko'rdinglar. Like va obuna bo'lib qo'yinglar. Do'stlar, biz axir 100 taga yaqin qoldik-ku. Lekin obunachi emas, likedan 100 taga yaqin qoldik do'stlar. 86 ta like bo'ldi. Like va obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Goodbye qani. Xayr.